Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli. Bugun yana Maki Ishmon Rasulbek Ustam Xorazm Info kanalida talabalarga binoan shu avtokredit haqida ma'lumotlar yig'ish harakatidik. Birinchi shu Asaka bankimizdan boshladik. Bela katta avtokredit mavjud ekan. Bu avtokredit jismoniy shaxslar, ya'ni yillik 27%dan 3 yil 36 oy davomida beriladi ekan. Lekin minimum to'lov albatta 30%. O'zbekistonda GM avtomobillarini shu 30% to'lovni amalga oshiriladi minimum. Qanchalik ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Lekin bu minimum 30% ko'rsatib o'tish kerak. Bular taqdim etiladigan hujjatlar shu jumladan shu albatta davlat idorasi kafolatxonasida ishlashi kerak. Shu bilan shu qatorda ularni 1 oylik shu kredit oluvchi shaxsni 1 oylik daromadi shu kredit o'tadigan 70%ini tashkil etishi kerak. Ya'ni bular yana shu qatorda aytib o'tyapman. 3 oylik imtiyoz bilan ajratgan ekanlar, 3 oylik faqat foizini to'lanar ekan. Ya'ni bu shu haydovchilar, ya'ni bosh avtomobil egasidan keyin maydon avtomobilni sozlab olish uchun maydon universitetidan amaliy yordam degan bo'ladi. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni ko'rsatib o'tdilar. Hozirgi kunda avtosalonda hamma avtomobili sotuvda bor, ya'ni shartnomasi mavjud. Masalan, jumladan shu yana Damas avtomobilidan boshlanaman. Damas Labo. Ya'ni oldindan to'lovi Damasniki masalan 18 million so'mdan boshlanadi. 18 million so'mdan to'lay bajarganimizdan so'ng 70% qoladi, ya'ni 43,968,500 so'm. Bu summani kredit, ya'ni Asaka bankimiz kredit orqali to'lab beradi, ya'ni 27% yillik. O'rtacha hisobda taxminiy hisoblar bo'yicha 2,5 million so'm bo'ladi. Ya'ni bu yerda uni faqat yozib o'tirgan ekan. Bir oyda 3 oygacha 1 million so'mdan to'lanib turiladi. Keyin 4-chi oydan boshlab, ya'ni 12-chi oygacha 2,300,000 so'mdan to'lov amalga oshiriladi. Keyin yana 2,072,000, oxirgi 3-chi yil esa 1,717,000 so'mga tushib qoladi. Bu birinchi Damas haqidagi ma'lumotlar. Bu yerda yana ko'rsatib o'tilgan, ularni yoritib beramiz. Hamma avtomobillar mavjud. Yana shu qatorda qo'shimcha qanday hujjatlar bilan kelish kerak? Avvalambor birinchi navbatda bankga kelasizda. Bankga o'zi sizga aytadi, oldindan to'lov avtomobil bahosini 30%, kredit foiz stavkasi yillik 27% bilan tanishtiradi. Keyin shu bilan shu kredit oluvchi shaxsning pasporti, INNisi hamda inspeksiya pensiya knichka nusxasi bilan kelishi kerak. Keyin oxirgi 12 oylik daromadini ko'rsatilgan ma'lumot, ya'ni bu ish joyidan INNini ko'rsatilgan holda beriladi. Shu GM O'zbekiston dilleri bilan tuzilgan oldi-sotdi shartnomasi. Bu ya'ni avtosalondan shu texnomizdan borib oldi-sotdi shartnomasini olasiz. Yana shu yerda shu ma'lumotni qildim. 7 gün davomida ularni avtosalon hisobidan pul tushmasa, shartnoma bekor bo'lishi ham mumkin ekan. Keyin albatta kredit berilgandan keyin avtomobil bank hisobida turadi. Uning uchun sug'urta summasi hamda notaris uchun summa mavjud, ya'ni biz Damas'ni aytib o'tdik, shunga 1,5 million so'm to'lov amalga oshirish kerak ekan. Sababi avtomobil bank hisobida turishi uchun 3 yilgacha sotish huquqini bermaydi. Keyin 3-chi shaxs tomonidan kerakli hujjatlar, ya'ni kafil odamni olib kelishi shart. Bu kafilimiz esa pasport, INN hamda pensiya knichkasi nusxasi bilan kelishi kerak. Bu kafil odam ham oxirgi 12 oylik daromadini ko'rsatishi kerak. Shu ma'lumot ham bo'lishi kerak. Yana shu qatorda qo'shimcha aytishim mumkin. Bir boshqa bir krediti, ya'ni bitovi texnikami, mebelmi, boshqa joydan ham shu insonimiz kafil bo'lgan bo'lsa, bemalol bu kreditimiz ham, ya'ni avto kreditimiz ham kafil bo'lib qolishi mumkin. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni Asaka bankni telefon nomerlaridan murojaat etib bemalol so'rab olishingiz mumkin. O'zim ham o'sha nomerimni qoldiraman, agar o'sha tortinsangizlar bu bank mijoz xodimlarimdan bemalol men o'zim ham qo'limdan kelgancha tushuntirib berib o'taman. Hurmatli YouTube ahli, yana bu yerdan Infin bankimizdan bor ekan avtokredit. Shu bilan donish chiqdik. Bular lekin 1 yillik berar ekan kreditni. GM O'zbekiston ishlab chiqqan avtomobillari. Jumladan masalan shu yangi avtomobillarimiz yillik 28%dan, oldindan to'lov lekin 30%dan. Shu avtosalondan borib shartnomani olib kelgandan so'ng, bu yerdagi bank mijoz xodimlari sizni kredit hujjatlaringiz bilan shug'ullanadi. Avvalambor lekin shu vaqtda aytib o'tganimizdek, davlat byudjetinda ishlaydigan odam bo'lishi kerak. Ya'ni 1 yillik oylik daromadlarini ko'rsatib o'tishi kerak.
onu hujjat qaysidan chinadan hujjatlar to'g'irlashdan buni ham iloji bo'yicha aytib o'tamiz. Yana qolgan bizga yetkazib berilgan ma'lumotlarni ushbu bankni sayti mavjud, ya'ni Infin bankni o'zining saytidan ham bilib olishingiz mumkin. Hurmatli YouTube ahli, ipoteka bankini tinchlik filialidan kelib tanishib chiqdik. Lekin bu yerda jismoniy shaxslar emas, yuridik shaxslari kredit pullari mavjud ekan. Bu odam shu eldinni to'la 30% to'lanishi kerak ekan. Bular lekin shu MCZ yoki bo'lmasam EKT tipidagi yoki bo'lmasam firma tashkil etgan bo'lishi kerak. Shundan so'ng bular kredit ajratib beradi ekan. Bular ham shu 3 yil 36 oylik kredit stavkalari mavjud ekan. Bular uchun to'g'risi demak uning to'liq informatsiya, to'liq ma'lumotni shu ya'ni schyoti qaysidir firmaning yoki bo'lmasam EKT tadbirkorning schyoti qaysi bankda bo'lsa, shu bankdan olgan ma'qulroq. Ya'ni bedan bular kredit chiqarish uchun ansatroq bo'lishi uchun shu yo'lni tavsiya etdilar. Nega shundan amaliy yordam beramiz. Shu aniqsa shu chetda yurganlar bo'lsa, yaxshi niyat etib, shu yaxshi yo'llarini yaxshi niyatda pul jamg'arib yurganlar bo'lsa, shu 7000 turgan bo'lsa, masalan, kimdir firmasında pulu bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Shulardan yordam olgan holda, amaliy yordam olgan holda. Shularning nomini firmasining nomini olmadi, lekin keyin devniz sotib olib, devniz adashmasam 600 ming so'mlik devnizdan olib bemalol hayda birlari. Lekin adashmasam u nomeri de, ya'ni u firmaning nomida turadi. U firmam albatta, lekin o'zining schyotimda, ya'ni оборотini ko'rsatib o'tishi kerak. Ochilganidan kamida 2-3 yil turgan bo'lishi shart. Shuning qonun qoidalarini to'liq bajarganimdan so'ng, bola shu pul ajratib, shu avtosalonni ajratib berar ekan. Hozircha shu. Hurmatli YouTube oqimi, biz bilan bejirlik qilmasdan umiddamiz. Yana shu qo'shimcha hamkorlar jamgandik, shu hafta kredit to'g'risida aytganimdek, bu yerda bank xodimlari bilan bo'lgan muomalasi chiroyli bo'ldi, to'g'risi mamnunman. Ham bu yerda ham jismoniy shaxslar, shu qatorda yuridik shaxslar ham kreditlar mavjud ekan. Xuddi shunday, shu jismoniy shaxslar uchun oldindan 30% to'lov O'zbekiston JM avtomobillarini. Keyin yillik 30%dan kredit ajratiladi ekan. 36 oy. Keyin yuridik shaxslar bo'lsa, oldindan hech qanday to'lov yo'q. 28%dan. Ham shu 36 oy, 3 oy ajratib beriladi. Nima deymiz? Oldindan uzr so'raymiz. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ushbu videorolikimizda ijobiy kommentariyalaringizni, like-larizni sizlarning keyin yana yaxshilab undan ham yaxshi videorolikdan chiqarishni ijod etishimizga sizlarning ko'maklaringiz, yana istaklaringiz. Yaxshi ijobiy kommentariyalaringizni kutamiz xullas. Agarda takliflaringiz bo'lsa, bizning kanaldan mavzudagi videorolikni ko'rish xohlasangizlar, bemalol kommentariyalaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Hammangizga rahmat, ishlaringizga muvaffaqiyat. Sog' bo'ling.